Bugun haftaning payshanba kuni va yoshlarda avtopatrul o'z namoyishini boshladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhalarimizni keyingi daqiqalar davomida tomosha qilish imkoniga egasiz. Demak, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Efirda avtopatrul. Kundalik hayotda har kuni turli manzillar sari otlanamiz va albatta gavjum chorrahalarni kesib o'tishda piyodalar o'tish joyi, shuningdek o'rnatilgan svetoforlar yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashda muhim hissa qo'shadi. Ammo ba'zi holatlarda piyodalarning svetofor ishoralariga e'tibor qaratmaganlari yo'l harakat xavfsizligi qoidalariga rioya qilmay kesib o'tish holatlari uchraydi. Bu albatta nafaqat piyodalarning hayoti, balki haydovchilar uchun ham xavf tug'diradi. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yaqinda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida piyodalar uchun yangi bir qulaylik yaratildi. Yo'llarda bosish tugmasi orqali boshqariladigan svetoforlar hamda yo'ldan o'tish vaqtini teskari hisoblovchi indikatorlar o'rnatildi. Bugungi kunda haydovchilarimizga qulaylik yaratish, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyatining barcha shahar tumanlarida, ayniqsa Buxoro shahrida yangi yo'l belgilari o'rnatib chiqildi. Shuningdek, yo'l yotiq chiziqlari qaytadan chizilib, bu orqali harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida mazkur ishlar amalga oshirilmoqda. Mazkur moslama viloyatning 3 hududi, Buxoro shahri, Buxoro tumani hamda Qorako'l tumani hududlaridagi piyodalar uchun mo'ljallangan svetoforlar oldida o'rnatilgan. Albatta, yo'llarda hayot xavfsizligini ta'minlashda amalga oshirilayotgan tadbirlar muhim o'rin tutadi. Faqat bu qulayliklardan o'z o'rnida unumli foydalanish lozimligini yoddan chiqarmasak bo'lgani. Yo'llarda qoidabuzarlik orqali tezlikni oshirib kelayotgan fuqarolarning turli bahonalar bilan vaziyatni yumshatish yoki qochib ketish hamda yo'l patrul xizmat xodimlariga ayblov qo'yish maqsadida turli video yozuvlar orqali qarshilik ko'rsatish holatlari ko'p uchramoqda. Zamonaviy planshet hamda body kameralar bilan yo'l patrul xizmat xodimlarining ta'minlanishi esa aynan mana shunday holatlarga chek qo'yish uchun juda qulay bo'ldi. Bundan tashqari, olis hududlarda quyosh nurlaridan quvvat olib ishlovchi ko'chma svetoforlar ham o'rnatildi. Ushbu svetoforlarning qulayliklari shundaki, uni istalgan manzilga o'rnatish mumkin. Asosiy maqsad o'quvchilarning xavfsizligini ta'minlash bo'lib, bolalar gavjum paytda bu svetofor o'rnatilib, o'quvchilar dars soatlari boshlanib, maktab binosiga kirib ketishgach, yo'ldan olib qo'yiladi. Bugungi kunda jamoat tartibini saqlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish, ayniqsa yosh bolalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olish maqsadida Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mana ko'rib turganingizdek ko'chma svetofor moslamasi o'rnatildi. Bu orqali ertalabki tig'iz vaqt oralig'ida hamda o'quvchilarning mashg'ulotlardan qaytish vaqtida harakat xavfsizligini ta'minlash uchun ushbu qurilma o'rnatilgan. Respublikamizning ko'rki hisoblangan Buxoro shahrida amalga oshirilayotgan bu kabi samarali ishlar yurtimizni dunyoga tanitishda, aholi xavfsizligini ta'minlash hamda yo'l transport hodisalarining oldini olishda katta hissa qo'shmoqda. Haydovchilarning madaniyati yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda asosiy omillardan biri hisoblanadi. Yo'llarda yuqori darajadagi xavfli manba hisoblangan avtomobilni boshqarish jarayonida haydovchi, yo'lovchi, piyoda, davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmat xodimlari o'zaro ma'lum darajada munosabatda bo'ladilar. Shuning uchun ham yo'llarda axloq-odob va o'zaro hurmat muhim ahamiyat kasb etadi. Aynan shu jihatlar harakat ishtirokchilarining xavfsiz yurishlari, manzillariga eson-omon yetib olishlariga zamin hozirlaydi. Bugun yo'lovchi tashish xavfsizligi chora-tadbirlarini kuchaytirish, yo'nalishlar bo'yicha harakatlanish jadvallariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash, ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasini oshirish borasidagi tizimli ishlar soha xodimlari oldidagi muhim vazifalardan biridir. Afsuski, oramizda shunday haydovchilar borki, xatti-harakatlari bilan nafaqat o'zlarini, qolaversa, boshqalarning ham hayotini xavf ostiga qo'yishadi. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'lovchi tashish faoliyatini tartibga solish, avtobus haydovchilari o'rtasida profilaktik chora-tadbirlarni kuchaytirish maqsadida bir qator maqsadli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Aynan yo'lovchi tashuvchi avtobuslar ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Buxoro shahrida reyd tadbirlari amalga oshirilib, bir qator qoidabuzar avtobus haydovchilari aniqlandi va ularga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy ta'sir choralari ko'rildi.
Avtobus haydovchisi har kuni ertalab yo'nalishga chiqishdan oldin belgilangan tekshiruvlardan o'tkaziladi. Boisi, o'nlab yo'lovchilar o'z hayotlarini ularga ishonib topshirishadi. Misol uchun 37-chi yo'nalishdagi davlat raqami 413 ABA bo'lgan avtobus haydovchisiga xodim tomonidan qonuniy to'xtash ishorasi ko'rsatilganda, haydovchi go'yoki o'zini to'xtagandek ko'rsatib, harakatni davom ettirdi. Shundan so'ng mazkur avtobus belgilangan tartibda to'xtatilganda, yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan haydovchidan uning avtobusni boshqarish huquqini beruvchi hujjatlari so'ralganda, haydovchi o'zining telefon orqali gaplashgan holda voqea joyidan juftakni rostlab qoldi. Qarang, haydovchi ana o'zimizdan hujjat so'raganimizda o'zi esa ana mana kamera obyektiv bilan qarating. O'zi o'sha yoqqa borib telefonda o'zini ovora qilib, turli xil bahonalarda ana kelishni ham istamayapti, hujjat ko'rsatishni ham istamayapti. Ushbu holat bo'yicha xodimlar tomonidan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtobus jarima maydoniga joylashtirildi. Ammo 17-chi yo'nalishdagi Isuzu avtobusining orqa qismida turli xil reklamalar yopishtirilgan, boz ustiga avtobusning yo'nalishli xaritasi ham yo'qligi aniqlab belgilangan tartibda qonuniy chora ko'rildi. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda keng targ'ibot tadbirlarining o'tkazilayotganligidan ko'zlangan asosiy maqsad yo'llarda tartibni o'rnatish, yo'l harakati ishtirokchilarini hushyorlik va ogohlikka chorlashdan iborat. 2021 yilning 5-oktyabr kuni Buxoro tumani hududida Megavine mas'uliyati cheklangan jamiyati haydovchisi ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi mazkur tashkilotda keng muhokama qilindi. Bu yig'ilishda yo'nalishli transport vositasi haydovchilarga yo'llarda hushyorlikni yo'qotmaslik, e'tiborli va mas'uliyatli bo'lishlari juda muhimligi bot-bot uqtirildi. Zero haydovchi rulga o'tirar ekan, o'nlab insonlarning hayotiga javobgarlikni o'z yelkasiga oladi. Yo'l harakati ishtirokchilari, yo'llarda e'tiborli bo'ling. Belgilangan qonun qoidalari siz atayin buzishingiz uchun emas, aksincha o'zingiz va boshqa harakat ishtirokchilarining manzillariga sog'-omon yetishlari uchun amal qilishingiz mumkin bo'lgan ishoralardir. Ularga qat'iy rioya qilish insoniy burchingizdir. So'nggi vaqtlarda Buxoro viloyati hududida avtomobillarga o'rnatilgan gaz ballonlarining portlashi bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning soni ko'payib bormoqda. Buning natijasida fuqarolar og'ir tan jarohati olib, achinarlisi hayotdan ko'z yumishmoqda. Insonga ham jismoniy, ham moddiy zarar keltiruvchi ushbu holatlarning oldini olish avvalo har birimizdan belgilangan qoidalarga amal qilishimizni talab etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyat hududida jami avtomobillarga siqilgan gaz to'ldirish bilan shug'ullanuvchi 65 ta shoxobcha hamda gaz moslamalarini o'rnatish ishlari bilan shug'ullanuvchi 11 ta tashkilot mavjud. Gaz uskunalarini transport vositalariga o'rnatish va unga texnik xizmat ko'rsatish, sinovdan o'tkazish bo'yicha xizmatlarni ko'rsatuvchi tashkilotlar akkreditatsiya markazi Davlat unitar korxonasidan tegishli tartibda ma'qullash guvohnomasini olgan bo'lishlari lozim. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yil 11 noyabridagi siqilgan tabiiy suyultirilgan neft gazlarida yoki dizel va gaz aralashmalari yoqilg'isida ishlaydigan avtotransport vositalari xavfsizligi haqidagi umumiy texnik reglamentni tasdiqlash to'g'risidagi qaroriga asosan gaz ballon moslamalarini o'rnatish tartibi, gaz ballonlarini o'rnatish, undan foydalanish bo'yicha talablar ushbu maskanlar uchun ham alohida belgilab berilgan. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda siqilgan va suyultirilgan gazda ishlash uchun qayta jihozlangan avtotransport vositalarini nazorat qilish maqsadida maxsus reydlar o'tkazib, ushbu tadbirlar davomida sinov muddati o'tgan, nosoz va texnik reglament talablariga javob bermaydigan, noqonuniy ravishda o'rnatilgan gaz ballonlarini aniqlash hamda ularni o'z vaqtida sinov tekshiruvlardan o'tkazilganligiga asosiy e'tibor qaratilish lozimligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borishdi. Reydlar davomida avtomobillarga o'rnatilgan gaz ballonlari o'z vaqtida sinovdan o'tkazilmaganligi, mashinalarga gaz uskunalari o'zboshimchalik bilan noqonuniy ravishda o'rnatib olganlik holatlari aniqlanib, 125 nafar haydovchiga nisbatan ma'muriy choralar qo'llanildi. Endi o'z o'rnida savol tug'iladi. Shu 125 ta avtomashinalar yillar davomida qanday qilib gaz to'ldirish shoxobchalaridan gaz olib kelishgan? Nima uchun avtomashina gaz olish uchun kelgan vaqtda gaz to'ldirib berayotgan operatorlar ushbu avtomashinani gazda ishlashga ruxsati bor yoki yo'qligini tekshirmay gaz to'ldirib berishadi? Demak, masalaning bu tomoni ham dolzarb ahamiyatga ega. Muhimi gazni sotish emas, balki atrofdagilar salomatligini ham o'ylash borasida barcha birdek mas'ul bo'lsa, yuqoridagi kabi ko'ngilsizliklarning oldi olingan bo'lardi.
Xavfsiz hudud bu huquqbuzarlik va qoidabuzarliklardan xoli bo'lgan yo'llarda piyoda yu haydovchilarning madaniyatli tarzda harakatlanishlari, yo'l harakat qoidalariga to'liq amal qilish orqali o'z yaqinlari va oila a'zolari bag'riga sog'-omon yetib borishlari demakdir. Xorazm viloyatining aynan ushbu nom ostida atalishdan ko'zlangan asosiy maqsad viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan tungi reyd tadbirlarida o'z aksini topmoqda. Haydovchining yonida bo'lishi lozim bo'lgan tegishli hujjatlar fuqaroning shaxsi va avtotransport vositasi o'ziga tegishli ekanligini tasdiqlab beradi. Ammo bunday hujjatlarga ega bo'lmagan haydovchi shubha gumon ostiga olinishi va tegishli xodimlar tomonidan jiddiy tekshiruvlar olib borilishi qonunda ham ko'rsatib qo'yilgan. Biroq shunday kishilar ham borki, xatoni ham qiladi. Keraksiz joyda janjalni ham. Haydovchilik guvohnomasi siz avtotransport vositasini boshqarish huquqiga ega emasligingizni bilasizmi? Testimdan o'tdim, bizning qurolim taqlanib turibdi. Men prosta bir Yo, haydovchilik guvohnomasi qani yo'qmi yonimizda? Bordimiz, ijara bordimiz, komandir. Ijara bordimiz. Shuni borib olsak. Kechirasiz, yo'l harakati qoidalarida ham yozilgan, haydovchilik guvohnomasiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Birinchidan, meni ustozimda turibdi, domlamda turibdi, tayyor turibdi degan gap bo'lmaydi. Haydovchilik guvohnomani olingdan bemalol transport vositasini boshqaring tegishli me'yoriy hujjatlar bilan. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositasi vaqtinchalik jarimaga qo'yiladi. Guvohnomasini egamisiz? Haydovchilik guvohnomasini o'qitganda haydovchilik guvohnomasiz avtotransport vositasi boshqarish mumkin emas. Qolaversa yo'l chiqishdan oldin transport vositangizni soz yoki nosozligini, qolaversa tegishli hujjatlaringiz bor yoki yo'qligini ishonch hosil qilgandan keyin yo'l chiqishingiz kerak. Hujjatsiz avtotransport vositasini boshqarib kelyapsiz. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 291 moddasiga asosan vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimaga qo'yiladi. Hujjatingiz yo'qmi avtotransport vositasini boshqarish uchun? Yonizda bo'lishi kerak-ku. Ha, uzrlayman. Haydovchilik guvohnomasini egamisiz? Ha. Haydovchilik guvohnomasini ega bo'lsangiz, avtomaktablarda o'qitgan vaqtingizda o'zi tegishli hujjatlar bilan avtotransport vositasini boshqarish kerak deb o'qitgansiz, to'g'rimi? Hozir belgilangan chaqiruv asosan keldik. Yo'l patrul xizmati inspektorini qonuniy talabini bajarmasdan, ya'ni transport vositasini kilitini bermay turgan ekansiz. Shu gapni to'g'rimi? Endi dokument bor, shuni berish kerak. Menda dokument, komandir. Yo'q, haydovchisizmi? Haydab keltiraman men. Ichki ishlar organlari xodimining qonuniy talabini bajarishingiz kerak-ku. Hurmatli haydovchi, sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz belgilangan tartibda vaqtinchalik jarimaga qo'yiladi. Agarda yo'l patrul xizmati inspektorini xatti-harakatidan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga murojaat etishingiz mumkin. Hurmatli haydovchi, sizning yoningizda tegishli hujjatlaringiz bo'lmaganligi sababli tegishli tartibda yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarimaga qo'yildi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakat qoidalariga amal qiling. Tegishli hujjatlarsiz avtotransport vositasini boshqarmang. Tezlikni oshirish hayotdan minus, to'g'rimi? Bu provoyda qayerga ketganda minus bor. Haydovchi yo'l chiqishdan oldin transport vositasini soz yoki nosozligini qolaversa tegishli hujjatlari bor yoki yo'qligini ishonch hosil qilgandan keyin yo'l chiqishingiz kerak. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 291 moddasiga asosan vaqtinchalik jarimaga qo'yiladi. Hurmatli haydovchi. Xavfsiz hudud doirasida reyd tadbirlari o'tkazilib turibdi. Hurmatli haydovchi, sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimaga qo'yiladi. Agarda bizning hatto harakatimizdan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga murojaat etishingiz mumkin. Yo'l patrul xizmati inspektori, bu lavozim sizningcha nima uchun joriy qilingan va qanday vazifalar zimmasiga yuklatilgan? Buni har bir fuqaro juda yaxshi anglaydi, ammo shunchaki o'zi qoidabuzarlik sodir qilganida tan olishni istamaydi, xolos. Yo'llarda qoidabuzarliklarni aniqlamaslik va nazorat qilmaslik faqatgina ularning ortib borishiga va yo'l transport hodisalarining soni oshishiga xizmat qiladi. Shunday ekan,
harakat chog'ida haydovchilar xodimning o'z xizmat vazifalarini o'tashlariga xalal qilmay, aksincha, qoidalarga rioya qilish orqali ularga ko'makdosh bo'lsalar, viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishga ko'maklashgan bo'ladilar. Shuni ham ta'kidlash joiz, o'zini hurmat qilgan inson o'zgalarning mehnatini ham qadrlay oladi. Yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Joylarda reyd tadbirlari davom etmoqda. Do'konga mayda-chuyda xarid qilish uchun shoshilib kirgan Ilich Temirbayev kalitni mashinada qoldirdi. Tezda chiqaman-ku degan xayolda eshiklarni qulflamadi. Xaridni tugatib tashqariga chiqqanida mashinasi joyida yo'qligini ko'rib hayratga tushdi. Birozgina kalovlanib turgach, ichki ishlar organlariga xabar berish lozimligi yodiga tushdi. Tezda telefonini olib, kerakli raqamlarni terdi. Turgan manzilini aytib, o'ziga tegishli davlat raqam belgisi Matiz rusumli transport vositasi joyida yo'qligini tushuntirdi. Ushbu holat yuzasidan olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Nurjan Utinbayev Matiz rusumli transport vositasini davlat raqamlarini yechib olgan holda Chirchiq shahar Muruvvat mahallasi Intizor ko'chasi hududida boshqarib ketayotgan vaqtda ushbu hududda xizmat olib borayotgan Toshkent viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektori Bekzod Musayev tomonidan ushlandi. Yuqori Chirchiq tuman ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Joriy yilning 26 sentyabr kuni soat taxminan 12:00 larda Yuqori Chirchiq tumani navbatchilik qismiga kelib tushgan xabar ko'ra, Yuqori Chirchiq tumanida noma'lum shaxs tomonidan Matiz rusumli avtomashina olib qochilganligi aniqlandi. Olib borilgan tezkor surishtiruv va qidiruv ishlari davomida ushbu avtomashina Chirchiq shahrida yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan ushlandi. Aniqlanishicha, ushbu jinoyatni Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi 1974-yil tug'ilgan muqaddam bir necha marta sudlangan va sud tomonidan o'ta xavfli retsidivist topilgan shaxs tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Hozirda Yuqori Chirchiq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. 6 marotaba jinoyat sodir etib qamalib chiqqan bo'lsa-da, o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib olmagan fuqaro mastlikda yana bir jinoyatga qo'l urdi. U yana bir bor sudning qora kursisiga o'tirdi. 20-26 kuni ichdim. Pivo ichib, aroq ichdim ustidan. Keyin yo'lga qarab ketdim mahalladan. Qo'limga bitta pivo oldim. Sonra bordim, magazin oldiga yetdim. Kaybim bordi rasman. Qarasam mashina turgan ekan Otabekniki. Keyin o'tirib haydadim, razina hadimanim, keyin bilmayman nima bo'lgan. Keyin ketdim, Chirchiqqa bordim, nimani olib uyga bordim. Omon ekan. Omonga yurib, bir aylanib kelaman. Chiqdik, chiqayotganda uydan bu haydadi. Man yonimda o'tirdim. Keyin magazinga olib pepsini bir bola oldikda, shunda qaytib kelyotirdik, gay xodimlar ushlab oldi. Keyin bu bilan gaplashib turib, man ketib qoldim. Maqsad olib qochdim, haydagim keldida. Afsusdan oqigan. Ommaviy axborot vositalari orqali bu kabi holatlar sodir bo'lmasligi uchun juda ko'p chiqishlar, ogohlikka chaqiruvlar bo'lyapti. Ammo ayrim insonlar jinoyat sodir etilishiga o'zlari zamin yaratib berishmoqda. Men Temirbayev Ilich shu mahallada magazinga narsa olishga kirgandim. Mashinam sirtda turgandi. Chiqqanimcha mashinam yo'q. Keyin chiqib 102 ga telefon qildim. 3-4 soatning ichida mashinani topib berdi, sog'-salomat. Ichki ishlarga hammasiga rahmat. Hurmatli haydovchilar, ogoh bo'ling. Kalitni zulfinda qoldirmang. Eshiklarni hamisha yopib yuring. Ko'za kunda emas, kunida sinishini aslo unutmang. Oxirgi vaqtlarda kunlik xabarlarni kuzatgan vaqtimizda o'lim yoki tan jarohati bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalari sodir bo'lganligiga ko'zimiz tushadi. Yo'llar go'yoki jang maydoniga aylanib borayotgandek. Jang maydonida qalqon jangchini himoya qiladi. Yo'llarda esa ushbu qalqon bilan tenglashtiriladigan vositalar, ya'ni svetofor hamda yo'l belgilari yoki chiziqlarining misol qilib keltirishimiz mumkin. Ya'ni svetoforlar hamda yo'l belgilari va chiziqlari haydovchilarni qarshi tomon, ya'ni boshqa haydovchilardan himoya qiladi. Qachonki ular
ushbu talablarga rioya qilgandagina. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmatkorti inspektori Lichina Musojon. Aka, yaxshimisiz? Sog'lomlar qalay? Nega svetofor taxlovchi qizil chiroqni o'tib ketdi? Shoshyapsizmi? Ha? Hujjatlaringizni saqlab qoling. Qizil chiroqga o'tib kelsa, odam o'tib qolsa nima qilasiz hozir? Yosh bola o'tib qolsa, urib ketasiz-ku buni, voyxonlarni. Arzonroq. Arendaga. Men arzon qilib bera olmayman, vakolatim yo'q-ku, hurmatli haydovchi. Yo'q-ku, bo'lib turadi, endi o'zidan qizilga o'tish kerak emas-ku, hurmatli haydovchi. Siz qimmatligini bilar ekansiz mana, nega o'tib qolsiz qizil chiroqdan? Oradan olasizmi aka? Odamni yaxshi deyapti. Ha, sizga yomonlik qilyapmanmi? Kim sizga yomonlik qildi? Telefon nomeringiz nechi? Nechi telefon nomeringiz? Qizil yozaverasiz. Qizil chiroqni bo'ysunmasdan o'tishmi? Tanishing. Xavfsizlik kamariga ogohlantirish og'zaki. Xavfsizlik kamarini ham taqib yuring aka. İkide koydu bu zalliyi bortu, bittesi gibi yazıyor ama ben de sizge. Koydu bir rafonu. 15 gün içinde tolu oksiz. Bu tısvayı skit gibi var. Ha bakayım, yakışı et olayım, sağ ol. Peşim bu kol oldu mu açık ki şaşı otu oldu mu? Hamaz bir şaşı olsun mu? Haa şuna kabul oldu. Cöyde mi? Hamaz cöyde bana bakmıyor. Bana. Ola o dönüge yaşıyız kattıyken ben 57. ile gelsiniz. Siz yaşlıgı örneği buluşuyuz geri. Kengi sefer agaklantırma, kengi sefer memuru böyle numarası mı iliştirdim. Bu sefer size ağızdaki agaklantırdım. Çünkü neyse hürmetli haydi oçu. Buna kabul miydi oz bir bok kaldı diye ozu var. Sarık çırağı da öttüm diye yaptı şuna kim? Yol hareketi koydalardı. Qaysi vaqtlarda sariq chiroqda harakatlanish belgilangan? Tartibini bilasizmi? Bilaman, agar chorraqqa kirmasdan oldin sariq chiroq yonib qolsa to'xtash kerak. Men ko'chib ketishim kerak deb o'yladim-da men. Tezligingiz qanday edi? Transport vositasining tezligi? 50 mi shunaqa, men tez yurmayman unaqa. To'xtash imkoniyati bor. Yo, u to'xtash imkoniyati yo'q, chunki men o'rtada edim-da. Chetda emas edim-ku men. O'rtada to'xtab qolayman. Men aytmoqchi bo'lganim, mana yo'l harakati qoidalarining 42-bandiga ko'ra harakatlanib ketayotgan vaqtingizda oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, to'xtaganingizda keskin tormoz berish vaziyati yuzaga keladigan bo'lsa, sizga sariq chiroqda harakatlanishga ruxsat beriladi. Ha, o'shunaqa edi, tormoz qattiq bo'lib qolishi mumkin, bu yerda 60 larda kelyotdim men. Endi men sariq chiroqda, hozir ham meni kechib qo'yganman, men borishim kerak edi. Qoidalarga amal qilamiz, bo? Amal qilamiz, har doim amal qilib yuraman, o'shaning uchun men qachonda qattiyotganini zo'r qidirib topdim, men buni hech kim to'xtatmaydi, men bu qoidani buzmayman hech. Demak, qoidaga rioya qilsak hech kim to'xtatmaydi. Albatta, albatta. Salomat bo'ling. Yoshlarga ham shuni tavsiya qilaman. Harakatlanib kelayotgan haydovchi keskin tormoz bermaslik maqsadida svetoforning sariq ishorasi o'tib ketayotgan vaqtida boshqa tomonda qizil chiroqda to'xtab turib, yashil chiroq yonishini kutmasdan sabrsizlik qilib, sariq ishorada harakatlanib chiqadigan haydovchi ishtirokida ham yo'l transport hodisalari sodir bo'lishi mumkinligi o'z tasdig'ini topib bormoqda.
katta inspektor leytenant Musojon. Aka yaxshimisiz? Yo, chetroq o'tib oling. Nega siz e'tibor taqlovchi qizil chiroqga o'tib ketdingiz, akajon? Nima bo'ldi? Keling, chetroq. Xatizor qoldi, akajon. Boshlanib ketdi, chiqib ketdi. Boshim aylanmoqdi. Yordam kerakmi? Birinchi yordam, skoriy chaqirib beringmi? Qizil chiroqga o'tganingiz tamomlasmi? Tamomlanadi, mazam bo'lmadi, tamom. Hurmatli ogohlantirdim, aziz bo'lgani uchun. Tushunarli, lekin mazam bo'lmadi deb qizilga o'tib ketish kerak emas, hurmatli haydovchi. Hamma o'z ko'rdi. Hozir bemalol mana mana bu turgan joydan chetroq olsangiz magazin bor. Bemalol suv ichib uyingizga kelib oling. Xo'p, bir marta ogohlantirdim sizni. Mana. Sizga oq yo'l. Yo'l harakati qoidalarining 31 bandida harakat davomida svetofor taqiluvchi qizil chiroqda harakatlanish taqiqlanadi degan. Yo'q, shoshasmi bu joyga? Ha. Nazar bering, nari borsa turamiz. Hozir yo'l to'lib bo'ladi. Aha. Yurib bo'lmaydigan holat. Bir safar kelsangiz. O'shanga o'tib ketdingizmi qizilga? Hujjatlaringiz taqdim qildi. Bir marta ogohlantirdim. Bir marta. Bu yana bir marta o'tadigan bo'lsangiz ma'muriy bayonnoma chizib beraman. Yoshingiz katta ekan, shuni hisobga oling. Hurmatli haydovchi, sog' bo'ling. Yaxshi yetib oling, xo'p. Inspektor Lichina Usojonov. Aka yaxshimisiz? Xavfsizlik kamarini taqmasdan svetofor taqiluvchi qizil chiroqga harakatlanib kelgan hurmatli haydovchi. Shunga sizga o'zbek qolmadim. E'tibor bermadingizmi? Qizil chiroq yonmoqdi-yu. Hujjatlaringiz bormi? Xavfsizlik kamaringizga og'zaki ogohlantirib beraman, lekin qizil chiroqingizga yozib beraman, hurmatli haydovchi. O'zi qizil narushiyadan qilmay, quyosh tushib turganiga sezmay qoldim, aka. Haydovchi Xushor va Sergey. Haydash kerak, harakat davomida. Telefoningiz necha akajon? Qoidabuzarlik. Svetofor taqiluvchi qizil chiroqda bo'ysunmasdan o'tish. Tanishtiraman sizni. Taqiqlovchi signalga rioya qilmagan haydovchilar bilan suhbat jarayonida ular bee'tibor bo'lganliklarini, shoshayotganliklarini sabab qilib keltirishmoqda. Mazkur sabablar ortidan yo'llarda turli ko'ngilsiz hodisa sodir bo'ladigan bo'lsa, ko'zlangan manzilga bir umr yetib bora olmaslik ham mumkin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.4 moddasi 2-qismiga ko'ra, haydovchilarning svetoforning taqiqlovchi signaliga yoki yo'l harakatini tartibga soluvchining taqiqlovchi ishoralarga rioya qilmasligi bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Qoidalar faqatgina xavfsizlik uchun xizmat qilishini unutmaylik. Salomat bo'ling, yo'lingiz bexatar bo'lsin. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand shahridagi qoidabuzar haydovchilar sarlavhasi ostida videorolik tarqaldi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mazkur videorolik yuzasidan surishtiruv ishlari olib borishdi. Buning natijasida o'zboshimchalik bilan transport vositasini keskin harakatlantirgan, o'zi va o'zgalar xavfsizligiga xavf tug'dirgan avtomashinani boshqargan haydovchilar topildi. Endi ular o'sha qilgan noto'g'ri ishlardan pushaymon bo'lishmoqda. 6-oktyabr kuni Samarqand shahrida ukam iltimos qilgani uchun bir tanishining zaksiga chiqdik. O'shanda bola yoshlik qilib mashinadan boshini chiqarmay desam ham oynani tushirib, mashinadan oynadan boshini chiqardi. Bu holat boshqa qaytarilmaydi.
qilgan ishimizdan pushaymon biz. Voqea 6-oktyabr kuni soat 16:00 atrofida Samarqand shahridagi Sug'diyona massividan Xisrav qo'rg'oniga ketadigan yangi yo'lda sodir etilgan. Sal yoshlik qilib, qiziqqonligim tutib, mashinani yo'nalishini keskin o'zgartirib haydaganim uchun uzr so'rayman va boshqa shoferlarga ham maslahat bermasdan bizga ruxsat qaytarishdi. O'zingizga bir xulosa qildingizmi? O'zimizga xulosa qildik, boshqa qaytarilmaydi. Guruh bo'lib, boshqa transport vositalari harakatiga xalaqit bergan holda avtomashinani boshqargan ushbu shaxslarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Transport vositalari esa vaqtinchalik jarima maydonchasidan joy oldi. Mazkur holat yuzasidan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoida buzarliklarni sodir etib harakatlangan transport vositalari haydovchilari topilib, ushbu haydovchilarga nisbatan qilgan qoida buzarliklari yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositalari vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Hurmatli haydovchilar, sizlardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini boshqarish davomida o'zingiz va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmagan holda xavfsizlik qoidalariga amal qilib, transport vositasini boshqarishlaringizni so'rab qolamiz. Yo'llarda qoidalarni buzmasangiz, siz bilan kimning nima ishi bor? Biz muammolarni o'zimizga o'zimiz sotib olamiz aslida. Hurmatli yurtdoshlar, yo'llarda qoidalarni buzmang, ehtiyot bo'lib yuring. Joriy yilning 7-oktyabr kuni Vobkent tumani hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M37 Samarqand-Buxoro-Turkmanbosh avtomobil yo'lining 244-kilometrida Nexia rusumli avtomashina haydovchisi ulovni boshqarib ketayotgan vaqtda boshqaruvni yo'qotib, o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Damas avtomashinasining orqa tomoniga borib uriladi. Damas avtomobili to'siqqa kuchli zarb bilan urilish natijasida balandlikka ko'tarilib, to'siqdan o'tib qarama-qarshi yo'nalishga tushib, bu yo'ldan harakatlanib kelayotgan Isuzu rusumli yuk avtomobilining old qismiga uriladi. Yo'l transport hodisasi sodir etilishi natijasida Damas avtomobilida yo'lovchi sifatida borayotgan bir nafar fuqaro og'ir tan jarohati olib, Vobkent tumani shifoxonasiga yotqizilgan. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramay ushbu fuqaro shifoxonada vafot etgan. Yana bir bemor esa tan jarohati olib shifoxonada davolanmoqda. Mazkur hodisa Vobkent tumani barcha sektor rahbarlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i hamda tegishli mutaxassislar ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyning o'zida muhokama qilindi. Ushbu mahallada istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan birgalikda hamda mazkur hodisaning kelib chiqish sababi, unga yaratilgan shart-sharoitlar soha xodimlari tomonidan atroflicha o'rganib chiqilib, kelgusida bu kabi holatlarni takrorlamaslik choralari ko'rildi. Sodir etilishi mumkin bo'lgan hodisalarning oldini olish va unga ko'maklashuvchi sabablarni bartaraf etish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar belgilab olindi. 2021-yilning 5-oktyabr kuni soat 5:05 Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 Termiz-Toshkent avtomobil yo'lining 974-kilometrida 1982-yilda tug'ilgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida yashovchi haydovchi Kobalt rusumli avtomashinani boshqarib ketayotib, bu yo'nalishda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan 1964-yilda tug'ilgan Buxoro viloyati, Buxoro shahrida yashovchi haydovchi boshqaruvidagi yuk avtobusining orqa chap burchagidan urib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Kobalt avtomashinasining haydovchisi o'ng qovurg'asi sinishi tashxisi bilan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filialining neyroxirurgiya bo'limiga yotqizilgan. Avtomashinada bo'lgan 2 nafar yo'lovchilar og'ir tan jarohati olib, voqea joyida vafot etishgan. Dastlabki surishtiruv davomida ushbu yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga aynan Kobalt rusumli avtomashina haydovchisining belgilangan tezlik me'yorlariga rioya qilmagani va rul boshqaruvida uxlab qolishi sabab bo'lgan. Siz tomosha qilgan lavhalar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tayyorlangan. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi shu o'rinda siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.